Bunaqa holatlarda farzandlarimizni ko'p urishib qo'yamiz. Aslida bizni xatolarimiz. Bu videoni oxirigacha ko'rsanglar, bilib olasizlar. Mana tarjimasini o'zinglar eshitinglar. Omon bo'linglar, bu videoni oxirigacha ko'rib, ko'proq odamga tarqatib yuborsanglar, manfaatli bo'ladi. Sizlarni yaxshi ko'ramiz. Fortix bilan yana. Если ваш мелкий выносит мозг, Agar farzandingiz mana shu 5 ta odati bilan sizni charchatib yuborgan bo'lsa, xotirjam bo'ling. Sizda daho o'sayapti. Birinchisi, jag'i tinmaydi, savollari tugamaydi. Nega, qanday qilib degan savollar bilan bezor qiladi. G'azablanmang. Bu uning miyasi faol ishlayotganidan darak. U bog'liqliklarni topishga va boshqalarga nisbatan tezroq fikrlashga o'rganmoqda. Ikkinchisi, ketida abadiy dvigatel borday tinmaydi. Divanda sakraydi, uy bo'ylab yuguradi. Bu giperfaollik emas, ko'pincha bu kuchli hayotiy energiyaning belgisi. Uning organizmi va aqli to'liq quvvatda ishlayapti. Мотору на полную катушку. Uchinchisi, kunduzi uyquga yotqizish qiyin. Boshqa bolalar uxlayotganda u bedor bo'lishi bu zarar emas. Shunchaki uning energiya zaxirasi kuchliroq, miyasi o'chishni istamayapti. To'rtinchisi, dasturxon atrofidan arimaydi. Xotirjam ovqatini yeyolmasdan nuqul dasturxon atrofiga alangalaydi. Bu tartibsizlik emas, bu qiziquvchanlik. U uchun atrofdagi olam makarondan ham qiziqroq. Bu qiziqishni so'ndirib qo'ymang. Va beshinchisi, yig'loqi. Sal narsaga ko'z yosh to'kadi. Bu zaiflik ham, erkalik ham emas. Bu uning his-tuyg'ulari chuqurroq ekanini ko'rsatadi. Katta bo'lganida odamlarni yaxshiroq tushunadigan bo'ladi. Qisqasi, farzandingizni o'zingizga qulay qilish uchun uning tabiatini sindirishga shoshilmang. Bugun sizni bezovta qilayotgan ba'zi xususiyatlar ertaga uning eng katta kuchiga aylanishi mumkin.